kishilik huquq tashkilotlari angliya bosh ministeriga uyg'ur maslisini o'ttirg'i qo'yishini talab qildi 31 yanvar dovi tori bergan xabarda bildirilishicha kishilik huquq tashkilotlari angliya bosh ministeri teresa Mayning xitoy ziyoratida uyg'ur maslisini o'ttirg'u qo'yishni talab qildi xabarda kishilik huquqni ku'zatish tashkiloti angliya shobs direktori david Mifam 30 yanvar obzor e'lon qilgan obzorda xitoyning diniy erkinlikni qattiq chaklab uyg'ur va tibatlarni bostirishni qattiq kuchaytganligi honkongning abtonomiya huquqiga hurmat qilishga va'da bergan bo'lsimi biroq uning ichki siyositiga orlishi o'ttirg qo'yish bilan birga tebian sodaihavo klimati va boshqa siyosiy masalalarni so'zlashganda angliyaning yar shari ta'sirini unumli qo'llanmoqchi bo'lsa u cho'qim xitoyning kishilik huquqni oyoq osti qilishiga qarish turishi lozim deganlarni bildirgan undan boshqa dunyo uyg'ur qurultiyimi teresa meyden xitoy bilan elib borgan suhbatlarda xitayni uyg'urlarga elib beryotgan chekdan oshgan zulumlar va siyosiy tarbiyalash lagerlarga qamash masalalarini ottirg'a qo'yishini umid qilgan nigeriya hukumati xitoy puhralarni nazoratga oldi birinchi yanvar qirim agentligi xabarda bildirilishicha nigeriyada qonunsiz kon qizish jinoyati bilan shug'ullangan 18 sakkiz xitoy puhrasi qo'lga ilindi xabarda nigeriya kan va polat taraqqiyot ishlari Ministeri Kayode fayami bayonot e'lon qilib qonunsiz kon qizishga qarshi olib borgan alohida harakatda 18 sakkiz xitoy puhrasi o'ttiz yetti nigeriya puhrasining nazorat ostiga ilinganligini nigeriyada qonunsiz kon qazguvchilarning ko'p qismi oltin va ko'k yoqut chiqiriyotganligini pilatio o'lkasidagi qonunsiz kon qizish jinoyatiga danchino ismlik bir xitayning boshlamchilik qilganligini jinoyat boshlamchisi dan chinoningmi nazorat ostiga iling'anligini bildirdi xitoy bu yilmi sharqi turkistonning yezilirg'i tushirilgan xizmat guruppisi xizmatini davomlashtirdiganligini e'lon qildi birinchi fevral tanglitagto'ri bergan xabarda bildirilishicha xitoy otalmish abdunu rayonida ikki ming o'n sakkizinchi yilliq algi na yatkuzish alni moyil qilish degandak chiroyli nomda yezi aa uyg'urlarning ahvolini ko'rsatadigan xizmat atiдnin burunqi a'zolarini yangidan almashtirgan xabarda yuqoridan tuvanga tushgan yezi kai turishliq xizmat guruppisining xizmatini davomli kuch ulab qanat yaydirda sharq turkistondagi xitoyning qo'rchoq organi bo'lgan uyg'ur rayonlik partiyakom xaliq hukmat tarmoqlarimi yezi kenda turyotgan xizmat guruppisi xizmatini davomliq kuch ulab qanot yaydirish to'g'risidagi fikrni o'tirg'a qoyib yezi qishloqlarda davomliq xizmat guruppisi turg'izish al royini bilish dal hozirgi vaziyatning ehtiyoji eskanligini davron solmoqdaturkiya <laughs> davlat mudofaa sanoati yig'ini ochdi turkiya avozi radiosining xabarida bildirilishicha 1 fevral turkiya jumhuriyati juur raisi rajab tayyib erdog'an riosatchiligida bashtapa sariyida toi nvali davlat mudofasi sanoiti ijroiya komiteti yig'ini ochildi yig'inda keyin e'lon qilingan yozma bayonotda mundaq deyildi suriyaning afrin radagi terrorchilarni tozlash maqsadida turkiya armiyasi tarafidan elib berilyotgan zaytun shahiy harbiy harakatida armiyamiz ham davlat xavofsizlik kuchlarimizdin kuchugi kuch qetib yotgan yerlik ve milli müdafiye sistemilerimizga yeniliklerini ilave kılışka karata lahiler közdün keçirilip bir katar muhim kararlar çıkarıldı. 4 milyar dolarlık 55 lahiye doğruluk mu müzakere elip verildi.